Assalomu alaykum. Aziz o'quvchilar, mana RMX degan elektri pili. Ha, buni men ko'rib turgan edi. Sep ishdan chiqqan nimaga degan savol bo'ladi. Sep ko'pincha ishdan chiqishining sababi moy bermay qolganining hisobiga ishdan chiqadi sep, qizib-qizib har kesganda o'zi avtomatik bu aylanganda bundan moy chiqib turishi kerak. Ko'rasizlar. Mana shunaqa moy chiqib turish kerak. Mana o'shanda sepimiz uzoqqa boradi. Mana hozir endi biz yangi sep olib keldik. Yangi sep qo'yamiz. RMX. RMX mana eski sepi. Mana yangi sep qo'ydik. Mana bemalol ishlatishingiz mumkin.